Uchtepa tumanidagi Said Vaqqos ota jami masjidida noma'lum kimsa 1991-yilda tug'ilgan Mirjalol ismli yigitga tegishli Samsung A6 rusumidagi telefon apparatini qarovsiz qolganidan foydalanib, atrofdagilarga bildirmasdan o'g'irlaydi va hodisa joyidan yashirinadi. Ichki ishlar xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida shu kunning o'zida gumonlanuvchining shaxsiga aniqlik kiritildi va u ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Bezdi o'chirib qo'ydim telefonim. Ovozini o'chirib qo'yaman. Bunda qarasam yo'q. Yugurib chiqdim. Chiqsam joyda yo'q telefonim. Keyin shu tildan so'radim. Meni telefonni ko'rmadinglarmi? Telefonim olindi. Hammadan so'rab chiqdim. Yo'q, unaqa telefon ko'rmadik. Keyin masjid xodimlaridan so'radim. Yo'q deydi. Men esa xodimlardan so'radim. Kichkim aka telefon olib chiqib bermadimi sizlarga? Telefon qolib ketibdi yonda. Debsam yo'q deydi. 5 minut ichida telefonim yo'qoldi dedim. Keyin ular bolani ushlashgan. Bunaqa tez topib berishadi, bunaqa tez bo'ladi. Kutmagan edim. Insonlar ishonchini suiiste'mol qilib, ko'pchilikning bandligidan foydalanib, muqaddas maskanda o'g'irlik sodir etgan shaxsning qilmishini qanday baholash mumkin? Namoz boshlanishidan oldin tahoratxonaga kirdim. Ko'zimga telefon ko'rindi. Aslida o'zim namozga chiqqan edim. Endi ahmoqligim shayton yo'llardan bilmayman, telefon qo'limga oldim-da chiqib ketdim. Keyin men uni ko'chaga chiqib, olib sotib keldim. 150 ming so'mga. Sotib kelganimdan keyin yana qaytib borib masjidga keldim. Masjidga yana eshigining tagida militsiya xodimlari meni ushlab olishdi. O'zimni ahmoqligimda bilmasdan oilamizda unaqa narsa bo'lmaganda to'satdan bilmay qilib qo'ydim. Hali hech kim unaqa ish qilmagan. Ota-onamni ham yuzini yerga qaratdim. Qilgan ishimdan men xulosa qildim, yaxshigina pushaymonam bo'ldim. Qaytib qadam ham bosmayman. Pushaymonman deb. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida Jasur ismli shaxs qo'lga olinib, Samsung A6 rusumli telefon apparatidan ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirib olingan. Mazkur holat yuzasidan Jasur ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 1-qismi, ya'ni o'g'rilik, o'zganing mol-mulkini yashirin ravishda talon-toroj qilish ayb e'lon qilinib, unga nisbatan bo'lgan jinoyat ishi ma'lumotlar ko'rib chiqishlik uchun tegishli sudga yuborilgan. Hurmatli fuqarolar, bilasiz, har qanday jinoyatga jazo muqarrar. Ammo shunday bo'lsa-da, shaxsiy buyumlaringizni qarovsiz qoldirib, jinoyatchilar uchun sharoit yaratib bermang. Ogoh bo'ling.